AMC namoyish etadi. Andrew Lincoln, John Barenthal, Sarah Wayne Callis, Laura Holland, Jeffrey Damon, Steven Yeun, Chandler Riggs. G'oya muallifi Frank Darabont, Robert Kirkman, Tony Moore va Charlie Adlard komikslari asosida suratga olingan. Manqurtlar olami. Davom etamizmi? Ha, yuramiz. 18 mil. Nega to'xtadik? Gaplashmoqchiman. Qulay fursatni bir haftadan beri kutyapman. Senda gapim bor. Nima keragi bor? Yo'q, kerak. Yo'q, qo'shni, hammasini tushundim. U yo'lda hushidan ketgandi. Fermani qayerdaligini bilmaydi. Bor gap shu. Men bu haqda gaplashmoqchi emasdim. Maktabda nima bo'lganini eshitdim. Tirik qolish uchunmidi? Ha. Bir odam qolishi kerak edi. Qismati shunday ekan. Oyog'iga o'q uzildi va Karl omon qoldi. Haqiqatdan ham bu yerda unga ehtiyoj yo'q edi. Va bu muhim emas. Men shunday qilmagan bo'lardim deb o'ylaysanmi? Yo'q, bunday qilmaysan. Men Lori va Karlga g'amxo'rlik qila olmayman deb o'ylaysanmi? Men bunday demadim. Yoki bolagami? Meni ham qurbon qilasanmi? Rik, yaxshi yigitlar bu yerda omon qolmaydi. Mana shunaqa. Endi o'tmaydi. Men endi yaxshi emasman. Karlning hayotini saqlab qolish uchun men hamma narsani qilardim. Tushundingmi? Lori, seni xavfli ekaningni aytdi. Lekin sen xavfli bo'lmaysan. Biz uchun ham, men uchun ham. Hech kim uchun ham. Balki menga qararsan.
Sen va Lori nima bo'lganini tushundim. Buni tez tushundim. Oldiniga jag'ingni sindirmoqchi edim. Tishlaring to'kilib tushardi. Lekin bunday qilmadim. Bu zaiflikdan emas. Arosatda qoldim. U meni xotinim, u meni o'g'lim, u meni tug'ilmagan bolam. Ular yashashi uchun tirik qoldim. Sen uni sevmaysan. Sevaman deb o'ylaysan, lekin bunday emas. Yagona yechim aytganlarimga hozir shu yerda rozi bo'lsangina do'st bo'lib qolamiz. Kelgan yerdan davom etamiz. Oldiniga yangiliklarda bir nechta g'alati xabarlar edi. Keyin hammasi tugadi. Hammasi bir ondayoq. 2 hafta o'tgach kasalxonaga bordim. Askarlar yo'lakda odamlarga qarata o'q uzishdi. La'nati manqurtlar keyin kirib kelishdi. Seni tashqariga chiqarishga harakat qildim. Rosa urindim, lekin ikkimiz chiqa olmasdik. Buni qila olmasligimni bilardim. Biroq vijdon azobida qoldim. Uddalay olmadim. Ketishga majbur bo'ldim. Lori va Karlni qutqarmadim. Ular meni qutqarishdi. Ilgari hatto unga qaramaganman. Oshna, agar o'tmishga qaytishni iloji bo'lganida, o'z joyiga qaytarardim. Men borib arqonlarni tekshiraman. Hammasi joyida. Erik qaytishganida Glen haqida biror narsa aytdimi? Xatarli bo'lganini aytdi. U o'zgarib qoldi. Xayoli parishon. Bunga men aybdor emishman. Eng muhimi u qaytib keldi. Erkaklar ayni damda o'z ishini bajarishyapti. Ular doim hamma ishda ayollarni ayblashadi. Buni o'zgartira olmaymiz. Biz shunchaki sabr qilamiz. Hammasi yaxshi ketayotganda, Glen yosh bola emas. O'zi qaror qabul qilsin. Yoki biror ayb ish qildingmi? Unda erkakning ishini qilsin. Faqat erkak bo'l dema, battar jahli chiqadi. Kel, betga olib boraman. Yo'q, o'zim. Pichoqdan ko'proq foydalanish kerak. Agar manqurt bitta bo'lsa, pichoqda tinchitish kerak. Shovqin kamroq. O'qni ham tejaymiz. Ha. Qishga oziq-ovqat qamlash kerak. Issiq kiyim, yoqilg'i. Shunda yaxshi bo'ladi. Sovuq ularga ta'sir qilsa kerak. O'ldirmasa ham har holda sekinlashadi. Esingdami, o'tgan yil yanvarda rosa qor yog'gandi. Meni amakivachcham 24 soat 85-trassada qolib ketdi. Sevgan qiziga olgan tort bilan mashinada o'tirgan. U shunchaki tortni yeb, Uzuklar hukmdori audio kitobini tinglagan. Balki bu yil ham qish shunday bo'lar. Dekabrga kelib hammasi o'zgaradi.
xavfsizroq. Ehtimol qor yurarlardan toparmiz. Yomon fikr emas. Tiq. Ovqatlan avval. Keyin tashqariga sayr qilgani chiqamiz. Nima deysan? Balki ahvoling yaxshilanar. Sen homiladarsan-ku. Qanday qila olding? Menda boshqa choram yo'q edi. Foydasi bo'ladi deb o'ylaysanmi? Albatta. Biror narsa yeb ol. o'n 18 mil bo'ldi. Men joy qidiryapman. Nima uchun? Uni tushirish uchun imkon bermoqchiman. Shu yerda. Mos keladi. Biz yigitni shu yerda qoldirib, kerakli narsalarni olib ketamiz. Mana buni qara. Shoshma. Aytganimdek. Qurol tez va oson, lekin boshqa usullari ham bor. Yana bittasi, sen egaling.
Hoy, Rik. Tishlangan yerlar yo'q. Demak, tirnalgan bo'lish kerak. Biri qo'lda, ikkinchisi yonoqda. Tepalikda jasadlar yotibdi. Ko'rdingmi? Demak, tirnalgan degin. Hech narsa yemabsan. Nega? Qanchalik qiyinligini bilaman. Onam bilan ko'p bor bog'lanishga urindim. Hatto o'ylagim kelmayapti. Shuning uchun hammasi behuda. Senda Maygi bor. Otang, Patritsiya va Jimmy bor. Ular uchun kuchli bo'lishing kerak. Hammasi yaxshi bo'ladi deyishim mumkin edi, lekin ayta olmayman. Biz hozir hamma narsani qila olamiz. Shunga majburmiz. Rahmat. Hozir sayr qilgani chiqamiz, Bayti. Bayti. Uni menga ber, azizim. Bunday qilish mumkin emas. Andrea, Maygi va Hershilni ko'rmadingmi? Hershilni ko'rmadim, lekin Maygi bilan Glenni ketayotganini ko'rdim. Ularni top. Men uyga qaytishim kerak. Bo'pti. Bu nima jinnilik? Qo'ysangchi, ahmoq bo'lmang. Sizlardan qarzdorman. Sizlarga himoya qilishda yordam bera olaman. O'lib ketishim uchun meni qutqardinglarmi? Bir o'zim bu yerda omon qolmayman. Shuning uchun ular bilan birga bo'lganman. Men ulardek emasman. Men oddiy yigitman axir. Ishoninglar. Men futbol tomosha qilishni va internetda kezishni yaxshi ko'rardim. Oyim bilan yashardik. U ham boshqalardek halok bo'ldi. Xudo haqqi, men Maygi bilan maktabga borganman. Cherkovga borardim u bilan. Keyin bezbolda zaxirada bo'lganman. Maygi bilan bir maktabga borganmisan? Maygi bilan birga o'qiganmisan? Javob ber. Maygi bilan o'qiganmisan? Men u meni tanimasdi. Borligimni ham bilmasdi. Faqat men uni bilardim. Uni otasi kimligini bilardim. Men hech qachon unga yoki oilasiga zarar yetkazadigan ish qilmayman. Sizlarga ham men ana u yigitlardek emasman, ishoning. Yo, Parvardigor. Men unday emasman, ishoninglar. Xudo haqqi. Ferma qayerdaligini biladi, Rik. U qayerda ekanligimizni biladi. Agar o'zinikilarning oldiga borsa-chi? Sheyn yo'q. Hozir emas. Hozir emas. Xo'sh, qachon, Rik? Qachon?
Bu haqda o'ylash imkoniga ega bo'lganingizda. Meni o'ldirmang, iltimos. Iltimos. Og'zingni yop. Biz qaytamiz. Bu tirik odam. Menga bir kun kerak. Shu haromini olib ketasanmi? U senga o'q uzgan Rik. Seni o'ldirmoqchi bo'lgan odamni Lori uxlayotgan joyga olib ketmoqchimisan? Karl bor yergami? Uni omborga qamab qo'yamiz. Unga tegma. Yana boshlama. O'ylab ko'rishim kerak. Bo'la qol Rik, o'yla. O'yla do'stim. To'g'ri tanlov biz tirik qolishimizdir. Doim muhim pallada mijg'ovlanasan. Doim shunday, to'g'rimi? Go'yo hamma narsani oldindan biladigandek gapiraverma. Bu o'yinning qoidalari yo'q, do'stim. Aniq bilaman. Yo'q, bilmaysan. Sen hech narsani bilmaysan. Bunday qila olmaysan. O'zim qaror qabul qilaman. Ularni qutqara olmaysan. Xudo. Yo'q. Rik, menga xalaqit qilma. Uni o'ldirmaysan. Bunday qaror qabul qila olmaysan. Senga ruxsat bermayman. Aqldan ozganmisan? Agar otam bilib qolsa-chi? Nima bo'ladi? Meni o'ldiradimi yoki o'zinimi? Menga qo'pollik qilma. U buni ko'tara olmasdi. Men ham. Gap faqat sen haqingda emas. Hammamiz onamizdan ayrildik. Bunga boshqa chidolmayman. Nima taslim bo'lmoqchimisan?
qani? Yaqinroq aka. Aka. Mana. Hershel qayerda? Uni bu haqda bilishi shart emas. Oilaviy mojaro, o'zlari kelishib olishadi. Aniq kelishib olishadimi? Bet jim qolsagina tashvishlanishni boshlash kerak. Bo'ldi qil. Juda xudbinsan. Buni jo'nroq hal qilish mumkin edi. Qanaqasiga? Pichoqni olmaslik kerak edi. Jiddiy aytyapsanmi? Sen noto'g'ri ish qilding. Deyl ham shunday qurollarni olib qo'yganda. Buni o'zi hal qilish kerak. Yashashni o'zi tanlash kerak. Unga arqon berishim kerakmi? Agar ahd qilsa, buni yo'lini topadi. Uni to'xtatib befarq emasligimni ko'rsatishim mumkin. Bu muhim emas. Uni oldida ko'p yo'llar bor. O'zini o'ldirish eng yaxshi yo'l deb hisoblaydi. Bu noto'g'ri tanlov. Uni tanlov. Yosh boladek muomala qilish shart emas. Balki o'qlangan qurol kerakdir, to'g'rimi? Seni uni oldiga yo'latmayman. U paytdan o'tdim. Guruhning foydali a'zosiga aylanding. Maggi buni o'zi hal qilsin. Men himoya qilishga yordam beryapman. Erkaklar buni sensiz ham eplashadi. Kechirasan, unda nima qilishim kerak? Bu yerda ish ko'p. Jiddiy gapiryapsanmi? Hammasi vayron bo'lsa ham kir yuvishni o'ylayapsanmi? Bu barchamizga ortiqcha yuk. Menga, Carolga, Patricia va Maggiga biz ovqat pishiramiz, Betni parvarish qilamiz. Sen esa o'zingdan boshqasini o'ylamaysan. Avtobus ustida o'tirib, tizanga miltiq olib toblanib o'tirasan. Yo'q, men manqurtlarni kuzatib turaman. Bu limon va yangi yalpizdan muhimroq. Biz esa barqarorlikni ta'minlaymiz. Yaxshi hayot yaratishga harakat qilmoqdamiz. Hazillashyapsanmi? Menga qara. Rikni ortidan borganimda Maggini mashinasini rasvo qildim. Undan uzr so'radingmi o'zi? Baxtsiz hodisa edi. Esing joydami? O'zing pastmi? Faqat o'zingni o'ylaysan. Hamma narsani oddiy deb qabul qiladigan xudbinsan. Erim u yerga 100 marta borib keldi. O'g'lim jarohat oldi. Meni ayni damda xudbin deyishga umuman haqqing yo'q. Nima buni tushunmaysanmi? Ering narigi dunyodan qaytdi. O'g'ling ham bir o'limdan qoldi. Yana homilang ham bor. Biz esa yo'qotishlarni boshdan o'tkazdik. Men, Carol, Bet, seni oshig'ing olchi. Hammamiz azob chekdik. O'zingdan bekani yasab olib buyruq berasan. O'zingdan boshqa. Bilasanmi nima? Davom et. U yerga borib, o'sha qizga hammasi yaxshi bo'lishini ayt. Xuddi sendek. Uni ham eri, o'g'li, homilasi va o'ynashi bo'ladi. U faqat yosh tomonni ko'rish kerak. Onam shunday qo'rqoq qizni tarbiyalaganini ko'rsa uyalgan bo'lardi. Otamni o'ylamadingmi, Bet? Bizni dori kutishga majbur qildi. Ha, u xato qildi. Otam qachon xatolarini tan oldi? U faqat Rik guruhiga yon bosadi. Jimmy-chi. Biz 3 oy uchrashdik.
Men uni xotini emasman. Menchi? Menga nima deysan? Seni ham ko'mishim kerakmi? Shunday qilishga to'g'ri keladi. Biz nimani kutyapmiz? Buni qilishimiz kerak. Nima? Birgalikda. Bir vaqtning o'zida. Yo'q, bu qiyin. Hech kim xohlamaydi. Yo'q, iltimos. Osongina tinch yo'l bilan hal qilishimiz mumkin. Bunday dema. Bu bizning tanlovimiz. Keyin hammasi tugaydi. Yoki keyin fermaga bostirib kelishganida majbur bo'lamiz. Bizni hech kim himoya qila olmaydi. Bu yolg'on. Kim unda? Glenn, hammasini tushunaman. Rik oilasini va boshqalarni ham qutqaradi. Biz esa butkul yolg'izmiz. Sen, men, Patricia, otam va Jimmy bilan butun dunyoga qarshimiz. Men xo'rak bo'lishni xohlamayman. Ketmoqchiman. Shu kravatda kechasi yoningda sen bilan. Iltimos. Xo'p, yaxshi. Yeyishni xohlaysanmi? La'nati! Jin ursin. Salom. Uni fikridan qaytarma. Men uni yolg'iz qoldira olmayman. Majbur bo'lasan. Charchading. Biroz toza havoda aylan. Borib tamada qilib kel. U bilan o'zim o'tiraman. Bora qol. Bo'ptimi? Yaxshi. Rahmat. Bo'pti. Mayli. Menga hech nima aytmaysanmi? Sen xohlagan narsa shumi? Og'riq ketmaydi, Bet. Sen unga joy ajratasan xolos. To'xta! Voy, la'nat! Voy! Qayerga ketyapsan? Mendan nima kutganding? Iltimos meni qo'yib yubor. Axir shuning uchun kelding-ku. Hech kimga hech nima aytmayman. Og'zingni yop. Shu yerda qolmoqchimisan? Bu ahmoq do'stingga yordam berasanmi? Ular juda ko'p-ku. Bas kelaman deb o'ylayapsanmi? Bizni ko'rishmayapti. Bu yerdan ketishimiz mumkin. La'nata! Menga qurol ber. Senga yordam beraman. Mana ko'rasan. Bo'l. Ketdik. Nima? O'zi uddalaydi. Ketamiz. Rahmat. Rik, qayt.
Bet. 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 Magi, ichkarida shisha sindiryapti. Bet. Yaxshimisan? Bet, unday qilma, iltimos. Eshikni och, iltimos. Uni Andreya bilan qoldirgandim. Kalit qayerda? Bilmayman. Bet azizam, eshikni och. Sendan jahlim chiqmayapti. Magi, to'xta. Nari tur. Meni kechir. Kechir, Mag. Hammasi joyida. Shu yerda tur. Hali shunaqami? Ha, yoqdimi? Shayn! Orqa eshik tomon yugur. Shoshil! Sakra! Qani, tezroq bo'l. Qoyil! Qutuldik. Ha, qoyil. Nima qilganimizni ko'rdingmi? Yo'lga qara. Qayerda eding? U yaxshimi? U bilan qolaman deb va'da berganding. Qayerda eding? U qattiq yaralanganmi? Unchalik emas. Demak, yashashni xohlaydi. U qaror qildi. U o'z joniga qasd qilmoqchi bo'ldi. Yo'q, otam hozir uni bilagini tikmoqda. U yashaydi. Mendan uzoqroq yur. Ikkimizdan hech qachon bu uyga kirishga jur'at etma. U to'g'ri qildi deb ayta olmayman, lekin Bet o'z tanlovini qildi. U yashashni xohladi. Endi buni biladi. Ba'zida chegaradan o'tish kerak. Meni o'ldirish uchun temirdan ko'ra jiddiyroq narsa kerak bo'ladi. Balki bu yigitni o'ldirishimga to'g'ri kelar. Lekin bu haqda kechasi o'ylab ko'rarman. Birovni shunchaki o'ldirish mumkin emas. Hech kimni. Buni bilasan. U meni xotinim. U meni o'g'lim. U
Meni bolam. Agar biz bilan birga bo'lmoqchi bo'lsang, menga ergashib, menga ishonishing kerak. Qaytish vaqti keldi. Ushbu serial Max Film TV buyurtmasiga binoan Shavik Son studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Zilola Rahimova, unga aktyorlar Behzod Muhammad Karimov, Muhammadjon Xo'jayev, Nargiza Mirzayeva, Elbek Mirzohidov, Abdulhay Otaxo'jayev ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Shavkat Abdujamilov, rejissyor assistenti Qobil Sobirov, ovoz rejissyori Quvondiq Abdullayev, muharrir Ismoil Mahmudov, loyiha hamkorlari Tarona Movie va Marvel.uz Telegram kanali. Loyiha rahbari Sarvar Alijonov.